Buvijon! Voy, ana keldi. Buvijon, shunaqa xursandman, uydamisiz? Assalom, uydaman, uydaman. Sochim sochimni mashina. Assalom. Kel, qizim. Yaxshi kelyapsanmi? Ona qizim, kel. Man sizni qizingiz emasman. Man buvimni qizlariman. Qizim, Buvijon, o'zi bu odam uyimizda nima qilyapti? Agar bular bu uyda qolsalar, man ketaman. Ey, yo'q qizim. Men ketaman. Oyi, ro'zg'orlilarni oshxonaga qo'yib qo'ydim. Sen bu uylar bilan yashayver. Shundoq ham shunaqa qilyapman. Yaxshi, men ketdim, oyi. Oy jonim. Assalom, kel o'tir. Buvijon, ayting qaytib kelishmasin. Kelishmaydi. Ko'rdingmi? Seni otangdan ham, onangdan ham men yaxshi ko'raman. Bilaman, buvijonim. Assalom. O'zi faqat sizga kerakman. Assalom. Ana ularga ham faqat xotinchasi kerak. To'g'ri. Oyimga esa o'sha topgan eri bilan bolasi kerak faqat. Asalim, bugun pensiya oldim. Ha, u bu narsaga xarajat qilib, Voy. qanaqa qilib berasan? Ovqatlan.